TVdan yangilik so'ragan obunachilarimiz uchun chechenka gullarni, imzolarni olib kelib qo'yganmiz. Bularni ranglariga, цвет lariga e'tibor berib qo'yasizlar. Eng trend bo'lib turgan gullar sizlar uchun. Mana, narxlari ham juda zo'r, xudo xohlasa. Na oxirida aytib o'taman narxini ham, videoni oxirigacha kuzatib turing. Siz obunachilarimiz uchun o'sha trendga chiqib ketgan chechenka gulimiz mana. Xibiga keldi. Eni ham enligi, sifati ham zo'r, xudo xohlasa. Ranglariga, цвет lariga bitta e'tibor berasiz. Guli, ayniqsa bu gul, bilasizlar, juda ko'p opalarimiz so'rayotgandi, obunachi opalarimiz. Chechenka gul. Uch xil расцветка si bor. Eng trend bo'lib turgan, xudo xohlasa, цвет larni olib keldim sizlar uchun. Бордовый цвет. Sifati ham zo'r, xudo xohlasa. Bu коричневый so'rayotgandi opalarimiz.